Assalomu alaykum aziz hamyurtlar. Navbatdagi Toshkent, Moskva yoki Sankt-Peterburg shahridagi reyslarimizga kim avtobuslarni o'z joylarini band qilib ketish istagida bo'lsa, ishonchli nomerlar ekranda turibdi. Tanlovda adashmang. Bizning reyslarimiz haftaning dushanba kunidan boshlanib, haftaning shanba kunigacha davom etmoqda. Faqatgina bir kun, ya'ni yakshanba kuni reyslarimiz yo'q. Shunday komfortabilniy avtobuslar firmalarga keladigan bo'lsak, avtobuslarimiz firmalar UZ Avtotrans, IP Kadirova hamda Al Xorazm avtobuslari sizlarning xizmatingizda bo'ladi. Tanlovda adashmang. Avtobuslarimiz davlat nazoratidagi reysiviy avtobuslar. Po biletum, po mestam har bir yo'lovchi o'z joyida maza qilib ketadi. O'rindiqlarimizga keladigan bo'lsak, qulay, shinamgina avtobuslar va zaryadniy ustroyство, konditsioner barcha jihozlar bilan mujassamlangan. Avtobuslarimiz vodiylar 3 tadan bo'lib 2,5-3 sutkada sizning manzilingizga yetkazib olib boradi. Kim shunday komfortabilniy avtobuslarda ketish yoki kelish istagida bo'lsa, ishonchli nomerlar ekranda turibdi. Onlayn tarzda bemalol joylarni band qilsangiz bo'ladi. Offlayn tarzda olaman deganlarga esa avtovokzalga kelasiz. Ikkinchi etajda mana bizning shinamgina ofislarimiz turibdi. Ikkinchi etajga kelasizlar, shu yerda bizni ko'rasizlar. Ketish yoki kelish istagida bo'lganlarga ishonchli nomerlar ekranda. Tanlovda adashmang, eng yaxshisi, eng sifatli sizlar uchun. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'ling.